Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun haftaning yakshanba kuni 7-avgust sanasida videomizni boshlaymiz. Mana shu pitbull sotiladi, narxi 300 ming. Mana Samarqand shahar it bozoridan videomizni boshlaymiz. Kanalimizga obuna bo'ling. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. İtimiz pitbull. Erkak. Narxi 300 ming. Egasini telefon raqami yo'q ekan. Manzil Samarqanddan. Mana pitbull. Daraxtcha kasala nomlanadi. Aziz dostlar, ikinci itimiz. Parodası nemetki atçarka. Erkek mi? Urgoçi. Parodası nemetki atçarka bana. Satıladı. Hop. İtli egesine telefon rakamı. Kodu 91'lik. 549 48 49 telefon rakamlarına müracaat kılın. Bana şu it satıladı. Manzil Samarqanddan. Samarqand qayerdan Gilyon dediniz? Samarqand shahar Gilyondan. Manzili. Mana ko'ringlar. 1 million 200 ming. Mana shu sotiladi. Telefon raqamlari kodi 91lik 549 40 48 49 telefon raqamlariga murojaat qiling. Nemetskiy obcharka. Urg'ochi. Bolları var mı bunun? Bolları yok mu? Bolları yok ekan. Neçinci karın tuğman bu? Neçinci karın? Tuğmagan mı? Hali tuğmagan. Neçi yaşar? 9 aylık. 9 aylık ekan bana. Özü 9 aylık. Hali 1 yaşar bu megan. İnar mı? Ha Erkin aka? Çans olayın. Bana alabay 3 yaş. 3 yaşar. Erkek. Narxı 300 dolar eken. Yaşı 3 yaş. Samarqanddan. $250 kıl yaptı bana bozor. Bana Erkin Akan'ı itlerden bana. $250 kıl yaptı bir mi yaptılar? Narxı 300 dolar iken. 3 yaş var. Alabay. Aga, yakışımsın. Salamun aleyküm. Kandayız. Bana Koreliler. Telefon rakamları yok iken. Telefon rakam benim hemen değişti. Şu alabay. Bana aziz dostlar. Narxı 1 milyon. Para odasını alabayda yaptılar. Telefon rakamları yok iken bana. Telefon rakamla verişmesi iken. Narxı 1 milyon. 1,5 yoşta yaptılar. Bana koruyalım. Alabay. Alabay. Kulakları kesilgen. Karavulikke buladı. Narxı 1 milyon geliştirip verediler. Bozor 700 bin kıygen derim attılar. Tabi 800 binlerge verseler gerek. Bana koruyalar. Ha vay. Vay. Vay murgam kalışı kanda mı diyor? Kalışı. Bana koruyorlar. Alabay.
Narxi mana. Narxi 200 ming so'm. Manzil Ulug'bekdan-a? Chilistum. Aha. Mana narxi 200 ming so'm. Mana hozir itning egasini telefon raqamlarini aytamiz. Kodi 93lik 336 69 94 telefon raqamlariga murojaat qiling. Agar kimga kerak bo'lsa, qorovullikka mana so'ragan obunachilarimiz mana ko'ringlar. Juda o'rtacha, juda katta ham emas, kichkina ham emas. Qorovullikka uyiga juda yaxshi ekan. Bu yoshi necha yosh? 6 oylik. 6 oylik ekan mana, hali 1 yashar emas. Qo'lga o'rgatsa bo'ladi. Mana ko'ringlar. Qorovullikka so'ragan obunachilarimiz ko'pchilik so'raydilar. Mana shularga mana telefon qilib murojaat qilasizlar. Tapi telefon mushtaka. Onda ikkita bo'lin axonat. Aqam o'm kursanda. Mana bo'yi ham normalli. Mana ovozi ham qorovullikka bo'ladi. Jiller mana aziz do'stlar. Aziz obunachilar. Toza pitbull parodasini so'ragan obunachilarimizga mana bular necha oylikmi, necha kunlik, qanday yoshi? 2 oylik. 2 oylik, ha? Bu yerda nima aytishni nimasi emas u, lekin mana bu yerda hech qaysi kuchukni birontasi kitob yo'q, bu doktor. Ha, bu pasport. Vaksina degan narsa bor. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Chumo kasalligiga qarshi vaksinasi bor. Hammasini emlangan. Emlangan. Buni 20 mingga doktor emlang beradi. Ha, mana emlangan hammasi. Aziz do'stlar, mana ko'rsatib o'tamiz. Bu urg'ochisi ham bor, erkagi ham bor. Kimga kerak bo'lsa, mana telefon qilib murojaat qilasizlar. Hozir telefon raqamlarini aytamiz ana. Mana bu tarafta ham bor. Mana ko'rsatib o'tamiz. Mana toza. Bularni narxi necha pul? Bularni narxi o'zi bozorda nimada 100 dollar, 200 dollar bo'ladi, lekin arzonroq qilib beramiz. 50 dollargacha beramiz. 50 dollardan qilib beradilar mana. Toza, emlangan, pasportlari hammasi bor. Mana ko'ringlar. Xo'p, akamizni telefon raqamlari kodi 97lik 933 28 28 telefon raqamlariga murojaat qiling. Mana shu itni egasini telefon raqamlari. Manzil qayerdan edi? Samarqand. Samarqand Sayohatdan. Manzil Sayohatdan. Bozordan boshqa kunlari ham borib dastlabki telefon qilib, agar mabodo telefon qilib murojaat qilsangiz, ana Samarqand shahri ichida bo'lsa, dastlabki ham qilib beradilar. Qancha dollar? Ana narxi 50 dollar. Toza pitbull zamok aski. Toza pitbull ekan bu. 2 oylik. Ko'ringlar, mana toza pitbull so'raganlar uchun janibor. Mana bunisi yot. Vay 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 vay. Gap yo'q bana. Kimga kerak bo'lsa 50 dollardan kelishtirib beradilar. Telefon qilib murojaat qilasizlar. Mana urg'ochisi ham bor, erkagi ham bor. Soya qidiryapti, soya. Mana aziz do'stlar, kimga kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qilinglar. Xo'p, mana itlardan. Akayn ayki. Chamchay. Nima? Nam pichin. Modami. Modami? O chambul. In chambul. Aha, xo'p. Maydalari 25 ming so'mdan, mana kattasi 50 ming, 50 ming so'mdan. Bular urg'ochimi, erkakmi? Ha, shu ikkitasi urg'ochi, bular bittasi erkak. Ha, bittasi erkak, ikkitasi urg'ochi mana. Ko'ringlar, kichkina kuchuklardan. Parodasi qanaqa endi bu? Cho'poni. Cho'poni. Parodasi cho'poni. Alabay paroda, necha pul bo'ldi bu? Aka? Yo, necha pulda? Bildim, olgandilar. 800 mingdan, ha? Erkak a? Bittasi moda mana. Ma, bittasi urg'ochi, ikkitasi erkak mana.
800 bin so'mdan aziz do'stlar, alabay. Ha bu necha oylik? Bir oylik. Bir oylik, ha? 800 bin so'mdan sotilgan. Mana ikkitasi erkak, mana bittasi urg'ochi ekan. 800 mingdan aziz do'stlar, mana alabay chista tozasi. Tozasi ekan-a. Chista sizni. Toza ekan mana aziz do'stlar. Ko'ringlar mana. Yotibdi o'zi ham qandaydir tayiqqa o'xshaydimi? Jonivor mana. Yotishi mana. Ko'ringlar. Zo'r. Xo'p, mana zvonoklar. Bu nech puldan bu? 50 mingdan. 50 mingdan-a? Bu necha oylik? Bola 2 oylik. 2 oylik urg'ochi erkak? Erkak. Erkak hammasi. Narxi 50 ming zvonok. Ha, zvonok ekan. 50 mingdan deyaptilar. Kami zvonok. Kami bor. 50 mingdan. Bu qancha katta bo'ladi? Mushukday bo'lar ekan. Mushukday bo'ladi. Mana. Zvonok. 2 oylik ekan. Narxi 50 ming kelishtirib beradilar. Hammasi erkak. Mana itlardan, mana bu yerda yana alabay bor ekan, egasi yo'q. Egasi yo'q ekan. Dusat parodasi. Parodasi cho'poni ekan. Narxi 200 ming. Narxi 200 ming. Mana aziz do'stlar, bu o'rdakmi, qolmi? O'rdak. Bu o'rdak deyiladimi? Ha, mana. Aziz do'stlar, mana o'rdaklar Optum'ga kelishtirib beradilar. Kimga kerak bo'lsa. Manzil qayerdan edi? Manzil Bulung'urdan, Samarqand Bulung'urdan. Xo'p, telefon raqamlari, akamizning telefon raqamlari. Kodi 94lik 199 99 97 telefon raqamlariga murojaat qiling. Mana shunday ajoyib o'rdaklarni yana uylarida bor ekan. Kimga kerak bo'lsa kelishtirib beradilar. Narxi nech pul? 30 ming dedingizmi? Narxi 30 ming, kelishadigan joyi bor. Mana Samarqand Bulung'urdan ekan. Mana ko'rsatib o'tamiz, mana har xillari bor. Mana. O'rdaklar. Mana aziz do'stlar, telefon qilib murojaat qiling.